Muhasara imtidadı uzakka tarttı. Zahire ve azık hiç tarafdın kelmedi. Kömek ve medet hiç canıbdın yetişmedi. Sipahi ve raiyet naumid bulup, birer ikire korhandın taşlap kaça kirişdiler. Baburnamanın Hicri 907 yıl vakayları, bana şunday satırlar bilen başlanadı. Hicri 907 yıl, miladi yıl hesabı da 17 yıl 1501 yıl, 1502 yıl 6 yılga kadar devrini öz içige aladı. Aziz dostlar, ötken dersimizde Hicri 906 yıl vakalarını gapirgan edik. Lekin uşa yılının ahiridagi Saripul jangini gapirmagan edik. Saripul jangi haqida alohida suhbatlashamiz, shuning uchun qoldirib ketganmiz. Shunday qilib Saripul jangida mag'lubiyatga uchragan Bobur Samarqandda qaytib kelib qo'rg'onga kiradi. Boburning ba'zi bir beklari Boburni tashlab ketadilar. E'tibor qiling, aynan Xusrav shoh yoniga ketgan beklar ko'p edi. Xusrav shohning mavqei oshib bormoqda. O'tgan safarlarda aytib o'tganimizki, 3 ta Temuriyzoda Xusrav shohning qo'l ostida edi. Ularni o'ldirtirib yuboradi albatta. Endi Boburning eng yaqin beklari ham u tarafga ketadi. Boshqa ba'zi bir beklari esa O'ratepaga ketadi. G'ori oshqon yonida Shayboxon kelib to'xtaydi. Ya'ni Samarqandning tashqarisida. Bobur o'sha kunlarda Samarqanddan birinchi marta tashlab chiqishiga sababchi bo'lgan, ukasi Jahongir Mirzoning dushmanga aylanish sababchisi bo'lgan Uzun Hasanning 15 tacha navkari bilan qo'rg'onga kirib kelishini xeyli mardona kirish deb baholagan. Chunki o'zini o'limga tutish bilan bu teng edi. Shu yerda e'tibor qilamizki, Bobur o'rni kelganda dushmanlarining ham mardligini tan oladi. Demak, hech tarafdan umidvorlik qolmadi. Oziq va zaxira kam edi. Bo'lg'oni ham tugandi. Hech tarafdan oziq va zaxira kelmadi deb Bobur alam bilan yozadi. Shu mahalda Sayboxon sulh so'zini oraga soldi deydi. Agar bir tarafdan umidvorlik bo'lsa edi, yo zaxira bo'lsa, sulh so'ziga kim quloq solur edi? Zarurat bo'ldi. Sulh gina qilib kechadan ikki pahar bola yovushib edikim Shayxzoda darvozasidan chiqildi. E'tibor beramiz aziz do'stlar, o'sha paytlardagi Samarqandning darvozalarini, ya'ni ularning sonlarini, ba'zilarini zikr etib o'tamiz. Demak, Firuza darvozasi bilan Shayxzoda darvozasining ustida qo'rg'onda bu endi Amir Temur davrida bunyod etilgan qo'rg'on bo'lgan paytda bu oraliqda Bobur o'zi ham aytadiki, qo'rg'onning tepasida ot ustida yursa bo'ladi deydi. Undan tashqari Ohanin, So'zangaron, Gozuriston kabi darvozalar bo'ladi. Endi asarning Hindistonda yozilganligi yana bitta misol, ketib o'tamiz. Bu yerda pahar so'zi ishlatilyapti. Bir pahar 3 soatga teng. 2 pahar degani qorong'i tushgandan keyin 6 soat o'tgan degani tushunamiz. Demak, validam xonimni olib chiqdim dedi. Bobur ko'pincha onasini xonim degan, chunki uning onasi Chingiziy Mo'g'ul ayollaridan, ya'ni Mo'g'ul qavmiga mansub. Yana ikki xotin kishi chiqdi. Biri Bachcha xalifa edi, yana biri Minglik Ko'kaldosh edi. Endi Ko'kaldosh o'sha podshohzodalar, malikalar bilan birgalikda sut emgan, ya'niki aniqroq Ko'kaldoshning onasi ularga sut bergan asl zodalarga, ularga hamisha nihoyatda qattiq hurmat qilingan. Endi Boburning mana shu chiqishini qiziq bir joyi bor. Mening egachim Xonzoda begim ushbu chiqqanda Shayboxonning iligiga tushdi deydi. Mana shu yerda juda ko'p tarixchilar, juda ko'p do'stlar o'zlarining fikrlarini bildirishadi. Bobur mardlik qilmadi, oxirigacha kurashmadi degan opasini berib qo'ydi degan talablar bor. Lekin bu yerda yana bitta kitobni tavsiya etib o'tishim kerak. Namanganlik tarixchi Tohirjon Qozoqovning Xonzoda begim Umarshayx Mirzo qizi degan kitobini o'qisalaringiz, bu yerda ko'proq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Demak, Xonzoda begimning uni chiqishini o'sha paytlarda turli xil talqinlar bergan 500 yildan keyin ham. Lekin bundagi eng asosiy sababchilaridan biri menimcha Eson Davlat begim bo'ladi va Boburning onasi bular o'zlari kelishgan. Ba'zi bir joylarda Xonzoda begim o'zi ukasini tirik qolishi uchun ajralib ketganini ham aytishadilar. Bu vaqtda tarixi Rashidiy asarda Haydar Mirzoning fikrlari bor. Haydar Mirzo ko'zi bilan ko'rmagan. Gulbadan begimning fikrlari bor.
Gulbadan begim hali dunyoga kelmagan edi. Buni faqatgina Boburning o'sha alamli so'zlaridan bilishimiz mumkin. Tarixchilardan biri Abdulmajid Madraimov qiziq bir ma'lumotlarni keltirib o'tadi. Yaqinda televideniyada ham ya'ni bir darvish borib, Shaybanixonga qasam ichtirdi degan so'zlar aytadi. Bu fikrga men qo'shilmayman. Darvish kim edi? Son minglab darvishlar bor edi. Shaybanixon o'zini qanchalik odil ko'rsatmasin, qanchalik zulm solganini Samarqand xalqining boshiga, Hirotga qanchalik zulm o'tkazganligini, malikalarni qanchalik qiynaganligini hali keyinchalik yana eshitasizlar. Hattoki iddasi chiqmagan Temurizoda malikani Qorako'z begimni o'z nikohiga olgani to'g'risida ham. Mayli, Shaybanxonni yomonlamaymiz. Keling, davom etamiz Bobur haqida. Qorong'i kechada Bobur qiyinchiliklar bilan qadim so'q degan so'zini ishlatadi. Azizlar e'tibor bering, etnografiya bilan shug'ullanayotganlarimiz shunga qiziquvchilar uchun juda ko'plab ma'lumotlarni olasizlar. Qadim so'qning kechalarida deydi, qiynalib ilon o'ti tomon jo'naydilar. Endi bu yerda arab alifbosida yozilgan. Bu yerda ilon o'timi yoki ilon o'tdimi? Buni ham kelajakda aniqlashadi deb o'ylayman. Yo'lda ketayotgan Bobur aniqroq Boburni chalg'itish uchun Qosimbek va Qanbar Ali. Qanbar Ali ismli shaxs yana bittasi bor edi. Bu Boburdan ajralib ketdi. Ya'niki Salloh edi. Shunday qilib ular otda chopishlardilar. Ana shu chopayotgan paytda Bobur orqada ularni qoldi deb o'ylab orqasiga egirilgan paytida egar bir tomonga og'ib ketib, Bobur boshi bilan yiqiladi. Kechgacha aqli joyiga tushmaganini yozadi Bobur. Go'yo olamdagi vaqoiylar hammasi tushlik tuyuldi deydi. Qanchalik mahorat bilan yozilganiga e'tibor beringki, ya'niki uning qamalda qolishi, Samarqand taxtini ikkinchi marta qo'ldan chiqarishi hammasi Boburga endi tush bo'lib tuyulmoqda. Kech payti ilon o'tida otlarga dam berib, biroz dam olib, tong payti Xaliliya kentiga yetib keladi va undan keyin Dizakka yetib keladi. Dizak hozirgi Jizzax. Boburnomada Dizakning uzumini maqtagan. 3-4 kun dam olgandan so'ng O'ra tepaga jo'naydi. Pishig'or avval ham to'xtagan joy edi. Bobur uni sayr qilganini yozgan. Boburnomada Pashag'or deb yozilgan, lekin ba'zi bir do'stlarimiz katta rahmat ularga mana shu Pashag'orliklar, Jizzaxliklar yozdiki, Pishig'or deb ataladi. Buning uchun men minnatdorman sizlarga. Endi sayr so'zini men alohida belgilab qo'ygan ekanman. Nima uchun? Hattoki Bobur umrining oxirida ham, ertaga eng hayot mamot jangiga kirish paytida ham hayotdan zavqlanishni bilgan. Yani ki, o'rni kelganda sayr qiladi. O'ra tepada Bobur xolasi Xo'b Nigor xonim vafot etganini eshitadi. Endi O'ra tepa qaysi bujatda yana ham uzoqlashyapti. Ya'ni O'ra tepaning hokimi Xo'b Nigor xonimning eri edi, ya'ni Boburning xolasi edi. Shu bilan birgalikda otasining onasi Shohbegim Andijonda vafot etganini ham eshitadi. Bobur asta-sekin qarindoshlaridan ajralib boryapti. O'lim taqib etyapti. Mana shunday ajoyib bir iboralarni Bobur ishlatadiki Boburnomada. Endi Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim, otasi Yunusxon vafotidan so'ng qarindoshlarini ko'rmaganini yozadi. Yunusxon ma'lumki Toshkentda 1487-yil vafot etgan va Toshkentning markazida Hazrati Imom deb nomlangan majmuada dafn etilgan. Hozirgacha maqbara saqlanib qolingan ziyoratgoh joylardan biri. Demak, Bobur o'zining o'gay onasi, Shohbegim, ini va singillari, Sulton Mahmudxon va Sulton Nigorxonim, Davlat Sultonxonim bilan ko'rishmaganiga 13 yil, 14 yil bo'lganini yozyapti. Eslatib o'tamiz, Shohbegim o'zini Iskandar Zulqarnayn naslidan sanagan. Bu ayoldan 2 o'g'il va 2 qiz tug'ilgan. O'g'illardan bittasi Sulton Mahmudxon, Toshkent hokimi, ikkinchisi Sulton Ahmadxon esa Mo'g'uliston hokimi. Ya'ni ki hozirgi Qashqar taraflardan bu ancha hududni yerga oladi, 7 suvgacha bo'lgan hududni. Hozirgi Urumchi, Xotan bular Mo'g'uliston sanalgan. Mongoliya bilan chalkashtirmasligimiz kerak. Demak, qizlardan biri Sulton Nigor xonim Boburning amakisi Sulton Mahmud Mirzoga yerga tekkan edi. Ya'ni uning o'g'illari haqida gapirdik, ya'ni Bobur kim bilan taqdirlashyapti? Ya'ni ki Boysunqur Mirzo, Sulton Ali Mirzolarining demak, Sulton Mahmudxonning o'g'illari edi bular. Endi Sulton Nigor xonimning o'g'li,
esa Sultan Vays ismli o'g'il tuqqan. Eri o'lganidan keyin bu ayol Toshkentga keladi. Keyinroq Toshkent ham Abul Xayrlar qo'liga o'tgandan keyin Adik Sultan degan odam yetadi. Undan ham u ikkita o'g'il tuqqan. Bu yer ham o'lgach Qozoq ulusining xoni Qosimxonga tegadi. Qosimxon Qozoq davlatining kuchayishi tashkillashda nihoyatda katta rol o'ynagan shaxs sanaladi. Bu vaqtda Qozog'istonliklar kino ham ishlashgan. Bobur aytadiki, Qosimxonning navkarlar soni 300 mingga yetganini yozadi. E'tibor qiling, Amir Temur davridagi navkarlar soni bilan teng. Amir Temur Anqara jangida 200 ming kishi bilan urushga kirishganini hisob etishimiz kifoya bo'layapti. Demak, yana davom etamiz. Bobur endi onasi ketgandan keyin Muhammad Husayn Mirzo bilan gaplashib, ya'ni o'zining pochchasi bilan gaplashib, endi xolasi vafot etdi, Xubingar xonim. Dahkat degan yerda qishlamoqchi bo'ladi. Uruqni Dahkatda qo'yib deydi. Toshkentga keldim deb yozadi Bobur. Endi Toshkentga kelishini sabablari bor. Yana yordam so'ramoqchi. Onasi bor, yuzing issiq degan so'zlar bo'lishi mumkin. Mening onamning tuqqan egachisi Mehrnigor xonim ham Samarqanddan keldilar deydi. Mening onam behuzur bo'ldilar. Xeyli yomon behuzurlik edi deb aytadi. Nima uchun behuzur bo'lganini tushuntirishga harakat qilaman. Shaybonaxon birinchi marta Samarqandni egallaganida Boburning amakisi Sultan Ahmad Mirzoning xotini, ya'ni ki Boburning xolasi Mehrnigor xonimga uylangan edi. Ya'ni ki Samarqand taxtini egallashi bilan birgalikda o'zining bu amalini qonuniylashtirishning bir yo'li edi. Endi Boburning opasi Xonzoda begimga uylangandan so'ng unga taloq beradi. Mehrnigor xonimni qo'yib yuboryapti. Endi yosh qizga uylandi. Yosh emas endi 25 yosh, 24 yoshda. Ya'niki Pokiza Temuriy malikaga uylanyapti-da. Ikki tomonlama edi, yanada ko'proq ikkinchi marta. Hali Shayboniha Toshkentga kelganda buni ham gaplashib o'tamiz. O'zini vali ne'matiga qilgan ishlarini ham qanday qilib qonunlashtirib ketyapti. Bu endi tarixdagi bor narsa. Amir Temur ham o'ziga Go'rogon nisbasini olib, ya'niki kuyov Mo'g'ullarga yaqinlashganini hamma yaxshi biladi, bu sir emas. Bobur o'sha Samarqandga chiqib ketganida harakatga kelgan Hazrati Xojagoni ham kelganini eshitib, harakatga o'tadi va o'zining o'sha pirlaridan sanalgan diniy arbob bilan uchrashadi. Eslatib o'tamiz, Boburnomadagi aynan mana shu satrlar ehtimol Xayriddin Sultonning Boburiy nomi asarining yozilishiga sababchi bo'lgan. Tavsiya etaman, nihoyatda yaxshi yozilgan, ajoyib badiy asar. Tarixiy ma'lumotlarga ancha boy. Xullas, yana davom etamiz. Endi Bobur o'zi umid qilganki, tog'asi biron bir viloyat yoki Fargana bersa kerak deb o'yladi. Fargana so'zi ham hind tilida hozirgi rayonga to'g'ri keladi, tuman so'ziga yaqinroq hudud jihatdan. Mahmudxon unga O'ratepani va'da qiladi. O'ratepa aslida o'zining yaqin do'sti, ya'niki Boburning pochchasiga tegishliki. Bobur shu yerda aytadi: Muhammad Husayn Mirza O'ratepani bermaydi. Bilmon o'zlukidan bermadimmi yo yuqoridan ishorat bo'ldimi deb Bobur qisqacha so'z yozib ketgan xolos. Boburnomaning yozilish uslubi, undagi ma'lumotlar, undagi keltirilayotgan satrlarni o'qiyotganingizda ma'lumotlarni ko'rib hayratga tushasiz. Bobur endi Dahkatning tog' osti kent ekanini aytadi va bu tog'dan o'tgach Masjo degan qishlog'i bor va u yerdagi elni Sort va Dehlishin deb atagan. Bobur mana shu qishloqqa o'tib, u yerda bir uyga tushadi. Uyga tushganda uy egasi qari kishi ekanligini, yoshi 70larda, uning onasi hanuz tirikligini, o'sha kampirning 101 yoshda ekanligini Bobur yozadi. Timurbek Hindistonga kirganda bu xotinning uruq qayoshidan biri ul cherikka borib ekandir. Ul xotirada bor edi, hikoyat qilar edi deydi. Ya'ni ki u xotinning yaqinlaridan biri, o'sha qarindosh urug'lardan Amir Temurning navkarlaridan bo'lib Hindistonga borib kelgan va o'sha eshitganlarni bu momo hikoya qilib beradi. Bu joyda ikki narsaga e'tibor qilamiz. Hindiston so'ziga Bobur ehtimol o'sha paytlarda Hindistonni orzu qilgandir, lekin orzu haqida gapirmagan. Ikkinchi Temurbek deyapti. Hech qachon Amir Temurni juda ham ulug'lamagan Bobur. Hamesha faqat bek deb atalgan, faqat bir joydagina podshoh degan xolos. Amir edi.
Ve bunu hem keyin aytib ketamiz. Sababi ki vaqti kelganiki Bobur Temuriylarni bir pog'ona ko'taradi, ya'ni oliy tabaqaga ko'tarilishiga Bobur sababchi bo'ladi. Bu vaqtda yana keyinroq gaplashamiz. Demak, Bobur Dahkatda yalang oyoq sayr qilgani, oyoqlari ko'p yurgani tosh va tog'ni tafovut qilmas edi dedi. Ya'ni qabarib ketgan oyoq toshga ham, tikanga ham bardosh beradi. Bir gün Bobur Shomga yaqin yo'lda bir molni kuzatdi. Yonda sheriklar bilan ketyapti. Bu mol qayerga borar ekan dedi. Ya'ni o'y so'zini ishlatganda. O'yga ko'z soling, o'yni itturmang. To'y yo'lning qaysari chiqar ma'lum bo'lg'ay deb aytishadi. Shunda Xo'ja Asadulloh degan uning yaqinlaridan biri shunday bir zarafat qiladiki, "Gavshum shabat chikor kuni." Tarjimasi: "Agar hukiz yo'qolsa nima qilamiz? Yoki gavgum bo'lsa, ya'ni qorong'i bo'lsa nima qilamiz?" Shunda aytilishadiki, endi bu orqada Bobur shuna sarmayli, e'tibor qilmaysizlar. Bundagi Boburnomadagi so'zlarning eng qiziq joyi, e'tibor qiling, Bobur o'zining umr yo'lini qayoqqa borishini bilmaydi. Xo'p, o'sha zarafati qildirgan so'zda aytayaptiki, qayerga ketdi, mol yo'qolsa nima qilamiz? Qish kelgach dedi Bobur. Bu yuqorida aytgan so'zlarimiz so'z o'yiniga ham borib taqaladi. Sipohilar uylariga ruxsat so'raydi. Qosimbek Boburga, Jahongir Mirzoga biron bir kiyimingizni bering dedi. Bobur unga os bo'rkini beradi. Os so'zi ishlatilgan. Bu ko'p sabablarga sabab bo'ldi. Bu mo'yna qaysi jonivorning ekanligi to'g'risida va boshqalar. O'sha bo'rk endi bosh kiyim. Shunda Qosimbek yana iltimos qiladiki, Ahmad tanbalga ham biron narsani bering dedi. Bobur Ahmad tanbalga bir qilich berib yuboradi. Samarqandda yasalgan qilich bo'ladi. Kelasilar yana gaplashamiz. Aynan mana shu qilich Boburning boshiga tushadi. Boburning ona tomonidan onasi, onasining onasi, ya'ni Boburga moma Eson Davlat begim ham Samarqanddan keladi. O'sha yili deydi Bobur Shayboniyxon Xo'jand suvining muzlaganidan so'ng u ustidan o'tib Shohruxiya Piskentni talaydi. Bobur odamlari oz bo'lsa-da, bu paytda Bobur 18-19 yoshda alamda oz kishilar bilan yordamga shoshadi. Qattiq sovuqdan dedi. Bir nechta odam o'ldi dedi. Bobur bir joyda g'usulga ehtiyoj sezadi-da va shu tez oqayotgan suv, ya'ni muzlamagan joyga 16 marta sho'ng'iydi. Piskentga kelgan Bobur Xeybanxonni eldi talab qaytib ketganini eshitadi. O'zi keyin Bobur yana xomush bo'lib Ohangaron yaqinidagi Somsirak degan joyga tushadi. Piskentda qolgan beklar orasida Boburning ko'kaldoshi Noyon ham bo'ladi. Boburga uning jardan yiqilib o'lgani xabari keladi. Manga g'arib ta'sir qildi. Kam kishining faltiga muncha mutaassir bo'lib erdim dedi. Hafta 10 kun hamesha yig'ladim dedi. Bobur o'rni kelganda qanchalik qattiq qo'l bo'lmasin, demak o'zining jigari, ya'ni birga sut emgan ko'kaldoshi uchun 10 kun yig'lab vaqt o'tkazgan. Faftining tarixi Faft Shut Noyon bo'ldi degan. Noyon vafot qildi Abjad hisobida Hijriy 907 yilni kelib chiqadi. Yana Dahkatga keladi. Shayboxon yozda O'ratepaga yurish qilar ekan degan xabar, ya'ni razvedka hozirgi kunda xabar keladi. Bobur endi Oburdan davoni bilan ochib Dahkatdan yana Masshaga qaytib o'tadi. O'sha Oburdan, lekin menimcha Oburdan bo'lsa kerak. Oburdan bo'yida bir chashma, uning yonidagi chashmada Bobur o'zi 3 baytni o'yib yozdiradi. Uning mazmunini keltirib o'taman, faqat uni mazmunda aytadiki, qutlug' tabiatli Jamshid bir buloq boshida tosh ustiga shunday yozgan ekan. Bu buloq tepasida biz singari ko'p kishilar kelib o'ltirdilar, ketdilar va yo'q bo'ldilar. Olamni mardlik va zo'rlik bilan oldik, lekin o'zimiz bilan go'rga eltmadik. Bu yerda endi bu farsida yozilgan she'rni tarjimasini aytib o'tyapman. Shayboxon O'ratepa yaqiniga kelib talonchilik qilib yana Samarqandga qaytib ketadi. Bobur masjidda urug'ni qo'yib Oburdan oshib keladi-da, Shayboxon qaytib ketgani eshitib, yana masjidga qaytadi. O'shanda Bobur qayta-qayta tog' oshib yurish o'ziga yer yo'qligi, bundan mazmun yo'qligini biladi-da,
endi Toshkentga borishni rejalashtiradi. Yana Toshkentga borishda uning eshik og'asi Qosimbek 1900 hijriy yil hisobida 902-yil Qorabuloqda yodingizda bo'lsa, bir nechta mo'g'ulni beboshlik qilgani uchun qora-pora qildirgan edi. A Toshkentda endi mo'g'ul Chingizxon nasli uni o'ldirishi mumkin Qosimbekni. Ya'niki boshqa uning qarindoshlari o'ldirganlari qonini talashi mumkin. Shuning uchun ajralib Hisorga ketadi. Qurbon idini Bobur Shohruxiyada o'tkazadi va Toshkentga keladi. Lekin ko'ngildagidek tog'asidan javob ola olmaydi. Tog'asini she'riyatga xushtabligini yozgan Bobur o'sha paytlarda yozgan bir ruboyisini keltiradi. Yod etmas emish kishini mehnatda kishi. Shod etmas emish ko'ngilni g'urbatda kishi. Ko'nglim bu g'ariblikda shod o'lmadi hech. G'urbatda siyunmas emish albatta kishi. Bu qanchalik alam bilan yozilgan satrlar. Alisher Navoiyning ham bir ajoyib bir ruboyisi bor, eslab ko'ringizlar, o'shanga ancha yaqin. Demak, bir necha kundan so'ng Bobur Toshkentda turganida Ahmad Tanbalning O'ratepaning ustiga kelgani xabarini oladi. Mahmudxon Cherikka otlanadi. Ana shunda Bobur Piskent bilan Somsirakning orasida Borong'ir, Javong'ir kabi o'sha paytlardagi harbiy tartib, harbiy qo'shinlarni joylashtirib, tog'asi kelib ko'radi. Otdan tushib o'sha mo'g'ullarning qanaqa Cherikni ko'rikdan o'tkazishini ko'radi, so'radi Bobur. Uni batafsil bayon qilib, hanuzgacha deydi Chingizxonning tuzuklari saqlanib qolganligini zikr etgan. Ertasi kuni Somsirak yaqinda ov uyushtiriladi. Hozir kunda aytganda Rossiyasiga Ucheniya, ya'niki mashq, harbiy mashqlar o'tkaziladi. Ana shu yerda Bobur yana bir 6 baytlik mashhur g'azalni tugatganini aytadi. Jonimdan o'zga vafodor, yori vafodor topmadim. Jonimdan o'zga yori vafodor topmadim, ko'nglimdan o'zga mahrami asror topmadim dedi. Ko'ch Bakuch xo'jam daryosining yoqasiga keladilar. Bir kuni Boburning takbandining oltin qullobini o'g'irlaydi. Ya'niki kamarning to'qa deb aytsa ham bo'ladi o'shani. Tonglas kuni yana ikkita bek Boburdan qochib ketadi Ahmad Tanbal tomonga o'tdi. Bobur hamma o'g'irlikni o'shalar qilgan deb gumonga borganini yozishadi boshqalarning. O'sha yana bundan orqasida Boburning beklaridan yana bir ishonchli bek Ahmad Qosim Ko'xbir ham ijozat tilab O'ratepaga ketdi deydi. U ham ushbu borgan bilan kelmadi, Tanbalga bordi. Shunday qilib Hijriy 907-yil voqealar mana shu yerda tugaydi. Salomat bo'lingizlar.